Qanaqa mazasi? ASMRga zo'rmi? Mani Nimaiki kechir. Massaj boshlab ketsa, bundoq Mounjaro, shekilli meni oyog'i kelib kechir. sig'inib ketdi. Oyog'iga mana bunaqa sig'inyotibdi. Bir bola uyg'otdi. Qurreni otyapti. Salyoni hidini qara. Yo, yana massaj. Qurreni otyapti. O'girilish kerak. Bu uxlayapti. Qay tur. O'rta mana bundan solib. Nima deydi? Ketamiz. Madam. Olat somsasi bu alohida cheburekdan Yo'q, tashqari. bu ham bechora kichkina qiz. Madam, madam desa. Hali Tailandda gaplashishyapti. Tugadimi massaj? To'xtamaydi, tugamaydi. Tailand temasimi? Tailand temasi nechta bo'ladi? O'zingiz bilib. Qo'y go'shtini, dumbalani hidi yo'q. ASMR qil, sani ham rosa auditoriyang kutadi. Muslimingiz. Короче, 122 dollar dacha chiqdi. Bozorning ham bo'lmasa. 70 dollar. Bozor ham 100 dollar, 150 dollar bo'lar. Chunki 3 kun почти.